Assalomu alaykum guruhimiz a'zolari. Bugun 2022-yilning 1-fevral sanasi soat 17:55. Alloh nasib qilib bugun xonadonimizga tashrif buyurdi. Tashrifning sababchisi mana Jarqo'rg'ondan kelgan akamiz, Shuhrat akamiz. Bundan taxminan 2 oylar oldin kelganingiz aka. 2 oylar oldin, 2 oylar oldin akamiz kelgan edi va bizdan 8 kilogram miqdorda biyagumus olib ketgandilar. Va o'sha biyagumuslarni aka nima yetishtirdingiz biyagumusga? Biyagumusga pomidor ekkanman. Pomidorlaringiz qanday natija berdi aka? Yaxshi natija berdimi? Pomidorlarimiz juda yaxshi natija berdi. Hozir aka yana bizdan endi bir 600 kilogram olib ketmoqchisiz-da biyagumus. Bu biyagumusni nimaga ishlatasiz aka? Bu biyagumusni nima bor, hozir aytaman. Karam bor. Karamga ham ishlatdim aytman. Astag'firullah, karamga ham berdim, ishlatdim. Karam ham shunchalik zo'r bo'ldi, yaxshi bo'ldi-da. Rivojlanish zo'r. Yerimiz arg edi. Bu ekin yaxshi bo'lmaydigan darajaga borib qolgandi da. Karamda ekishdan oldin tomiri ko'chat ekiladigan joyga biyagumusdan tashlab ekdim. Bir-bir qoshiq tashladim, bir qoshiq. Bir qoshiq tashlagan yerdagi karam juda natija zo'r, rivojlanish zo'r. Berilmagan joy o'smadi, rivojlanmadi, shunday bo'ldi. Juda yaxshi natija berdi. Ha, Alloh barakasini bersin aka. Aytmoqchiman, 500 kilo olib ketmoqchiman. Keldim mana. Buni ochiq maydonda pomidor ekishim kerak. Ha. Olib borib ko'chat tayyorlayman. Birdan olib borib saqlab qo'yaman-da, shu pomidorga beraman. Ha. Hozir biz akamiz bilan o'sha Baykal M1 bakteriyalarini o'sha idishlarga solish bilan shug'ullanyapmiz. Mana ko'rib turibsiz, mana bu idishlarda hozir Baykal M1 bakteriyalarini o'stirganmiz. Akamizga ko'rsatdik o'sha Baykal M1 qanday bo'lishini. Ular bir ustiga o'sha g'ujanak bo'lib, milliardlab bakteriyalar kolonnasi kapsula bo'lib o'ralib olishgan edi. Akamizga ko'rsatdik va biz bu Baykal M1 bakteriyalariga o'sha biyagumus ham beramiz. Biz akamizga o'sha ya'ni suyuq biyagumus tayyorlab berishni va'da qilgan edik va o'sha suyuq biyagumusni akamga aytdim. Siz dedim, tayyorlab bersam, buni bir kun, ikki kundan keyin tayyor bo'ladi, ishlatasiz dedim. Lekin akam aytayaptilarki, keyinchalik ham o'zlari bir 10-15 kundan keyin o'sha suyuq biyagumusni tomorqalariga ishlatmoqchi ekan. Shuning uchun men o'sha bakteriyalarni beryapman. Qanday tayyorlanish uslublarini akamga tushuntiraman. Mana shunday qo'shimchalarimiz bor, o'sha qo'shiladigan hammasini tushuntirib, qancha miqdorda biyagumus, qancha miqdorda shakar qo'shilishlarini tushuntirib akamizga jo'natamiz va akamizga o'sha ko'chatlarimizni ham ko'rsatdim hozir. Aka, mana ko'chatlarimizni ko'rdingiz-da? Mana 100% 100% biyagumusga ekilgan, keyin tuproqqa ekilgan, keyin 50-50 ekilganini ko'rsatdim. Keyin sizda qiziqish tuyuldi-da, o'sha 100% biyagumusga ham eksa bo'ladimi ko'chatlardan urug'lari dedingiz-da? Men bunga qiziqdim. Bu kelib ko'rdim-da, mana hozir 100% biyagumusga ko'kargan ko'chatlar juda zo'r natijasi yaxshi. Natija juda zo'r. Hozir ko'ryapsiz, mana tuproqqa bo'lganlari hali unib chiqqani ham yo'q. Endi nishuryapti. Endi nishuryapti. 50-50 ekilgani ham bunchalik emas-da. O'ziga ekilgan ko'chat juda g'ayratli bo'lib ko'kargan-da. Shunday aka. Shuning uchun mana shu biyagumus o'sha ekinlarimizni muddatidan oldin 10 kun, 15 kun, 20 kungacha mahsulotlarni o'sha bozorimizga chiqaradi va har bir kunini g'animat sanaydigan dehqonlarimiz bundan yaxshi daromad qilishadi. Shuning uchun mana shunday 100% biyagumuslarni olib ko'chat qilsangiz bo'ladi. Shuhrat aka, chuvalchanglarimizni ham ko'rdingiz. Sizga ozroq bo'lsa ham qisqacha ma'lumotlar berdim aka. Nasib bo'lsa aka, olib borayotgan biyagumuslaringiz kelajakda yaxshi sizga natijalar berib, dehqonchiligingizni yanada ham rivojlanishiga aka, tilakdoshman aka. Rahmat. Guruhimiz a'zolari, siz shuning bilan sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan video jarayonim shundan iborat edi. Kanalimizdan uzoqlashmang. Videoyimiz yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosishni unutmang. Xayr, sog' salomat bo'ling.